Minecraft, lekin har safar daraja oshgani sari biz gigantlashib boramiz. Bizning maqsadimiz esa ultra gigantlarga aylanish. Yana 30-chi daraja yig'ganimiz zahoti Ender Dragonning oldiga teleport bo'lamiz. Sababi shunki portalga sig'maymiz. Qo'y, qishloqqa nimalarni qidiryapsan bu yerdan beri yerga qaray urib, nima balo qidiryapsan o'zi? Voy, voy, bu atrof shunday katalashib ketdimi yo ko'zlarim chiqib ketdi. Bu yana nima balo bular? Qishloqqa ko'rib turganingdek, bugun biz mana shunaqa Minecraftni yutishimiz kerak. Yur, undan ko'ra anu daraxt chopaylik, ish ko'p, hali daraja oshirish kerak, katalashish kerak. Bu piksellar qarayverib nima qidiryapsan o'zi? O'zing ham bilmaysan. Nimaga bilmayman? Men bilaman, faqat bilmayman. Qo'sh, mana shu daraxtlarni chopish kerakmi? Sen qanday tepadagilarga teginyapsan? Men sen qo'ling shuncha uzunmi? Meni attoki mana shuncha joydan ham qo'lim yetmayapti. Sen tepadagi bloklarga yetyapsan. Meni bo'yim uzunda, senaqa pakanalar mana shunaqa bir blokka ham yetolmaydi, ko'ryapsanmi? Arav urusini ham sindirmay kerak bo'lsa. Aman urusiga yetmadi-ku, lekin yetardi. Verstak yasaymi? To'xta, men yasa bo'lmaydi verstak, toshbaqa mana ushla. Negadir bu verstakni o'zim qo'ya olmayapman. To'xta, yugurish kerak shekilli. Yugurdi. Ye, bu verstakni qo'yib bo'lmayapti. Sasiga verstak ekan, mayli senga tashlayman, sen qo'y. Qo'llaring uzun edi-ku, yordam bera olmayaptimi? Ham mayli, qanaqadir xatolik shekilli. Oo, versakni qaranglar, kattaligini. Men uni oldida kichkinagina chumolichadekman. Qishloqqa qayerda qolding? Men sen uchun kirka yasadim. Hali tosh chopish kerak. Hali darajani qayerda olamiz? Qiziq. Hozir agar men blokni sindirsam, sindira olaman-ku, to'g'rimi? Sindira oldim. Pastga tushsam jonim ketarmikan? Ketsa kerak. O, ana ovqat ushlash kerak. To'xta tovuq, to'xta. Bu tovuqlar ham men uchun juda ham tez yiqilyapti. Mayli, darajani topishni samaraliroq yo'llarini topishimiz kerak shekilli. Qishloqqa qayerdasan? Men sen uchun ham bolta yasadim. Bu taxtalarni qara, kichkina ko'rinishini. Biz tashlagan bloklar ham kichkina ko'rinar ekan. Verstak lekin bahaybat. Asab buzilyapti. Nega seni asabing buzilishi mumkin? Bo'yi, bitta serverga kirdim. Shunday cheaterlar bo'lib ketgan. Uydagi gap kelmaydi. Birovda yaxshiroq server bo'lsa, mazza qilib o'ynasang. Nega? Unaqa server bor. Men bitta juda ham zo'r server bilaman. Qanaqa? Crystalix. Vaqtingizni cho'g' va maroqli o'tkazish uchun men sizlarga Crystalix'ni maslahat beraman. Crystalix bu shunchaki oddiy server emas. MDHdagi top 1 server. Crystalix'da o'nlab juda ham qiziqarli mini o'yinlarni topishingiz mumkin. Masalan, mening o'zimga One Punch Man mini o'yini juda ham yoqdi. Bu mini o'yin One Punch Man animesiga asoslangan. Sen o'z mahoratingni oshirib, galaktikadagi eng kuchli bo'lishing mumkin. PvP shaydorlariga Custom Steam House'ni maslahat bergan bo'lardim. Bu yerda siz maxluqlar to'dasini yutishingizga to'g'ri keladi va tasodifiy narsalarni olib, ularni kuchaytirib, o'yinchilar jangiga tikishingiz mumkin. O'zingiz ham boshqa o'yinchilar bilan jang qilishingiz mumkin. Buning hammasi SNGdagi eng mashhur mini o'yinda. Yana bu yerda o'yinchini xohlaganingizdek so'zlashingiz mumkin. Yana bu yerda qishloqqa burni ham bor. Bu yerda mini o'yinlardan tashqari survival rejimlar ham mavjud. Aytgancha ular umuman qotmaydi. Masalan mana 19-chi versiya 100 dan oshiq modlar, menda esa 250 FPS. Eng muhimi, Crystalix'da o'ynash mutlaqo tekin. Hattoki buning uchun litsenziya ham kerak emas. Shunchaki video ostidagi havola orqali o'tasiz va saytda registratsiyadan o'tib, tekin launcherni yuklaysiz. Sizlarni Crystalix'da kutib qolaman. Ertaroq aytmaysan, men o'zimni qiynab yuribman bu yerda. Bu yerda men bitta muammoga duch keldim, lekin qara, biz endi pastga qanday tushamiz? Xo'sh, pastga qanday tusharkanmiz? Menda menimcha bitta g'oya bor. Uning uchun bizga daraxt kerak. Daraxtim o'zgina bor. Unda verstakni qo'yamiz. Bizga hozir norvon kerak bo'ladi qishloqqa. Norvon bilan sekingina pastga tushib olamiz. Yetarmasang-chi, hozir tushib ketaman. Norvonni olamiz va qarab tur. Hozir norvonni mana bu yerga sekingina qo'yishimiz kerak. Ha, mayli. Muhimi sen tushsang bo'ladi. Jon Barber ketarkan, har ehtimolga qarshi ko'proq yasab olish kerak. Yig'mataman du, nega men bu cho'zodan tushyapman? Ha, mayli, muhim emas. Muhimi bu usul ishlayapti. Faqat ko'proq norvon yasab olish kerak. Va bu norvonlarni tuzukroq qo'yishni ham mashq qilish kerak. Menimcha menda o'xshayapti shekilli. Voy, buncha kulgili yugurasan, juda ham g'alati ko'rinyapti kichkina qishloqqa yugurib kelayotganda, rostini aytsam. Senga o'zi hamma narsa kulgili, xullas. Birinchi darajani qanday olamiz? Bilmadim. Kichkinacha bo'lib o'ynash men o'ylagandan qiyinroq ekan. Hamma bir blokka tushish uchun, atagi bir blokka tushish uchungina norvon kerak bu yerda. Qanday dahshat. Menimcha ko'mir kavlasak kerak. Ko'mirdan op tushishni hisobga olsak, to'g'riroq daraja shunaqa qilib to'plab olamiz. Yur tezroq, qorong'i tushyapti. Balki mana maxluqlarni ham bir balo qilib o'ldiramiz. Axir ochdan ham o'lishimiz bor bizda hali. Ye, qayoqqa uchib ketyapti? Norvondan shuncha uzoqdaman, meni uchirayapti.
Aytgan çok okat masalası ki. Mesela bana bu kuzu korularını biz çöpüp şunlardan okat ayarlayıp yesek böyle de. Fakat yet olmaz ki biz. Ha mayla unut. Benim büyüğüm yeterli ki. Ha mayla. Boşkaçası ya daranca töpleş gerek var mı? Birinci daranca töpleyle iki okat halkılamız. Keç ham çıkıp oldu. Belki bana bu sigırlarını belki koçmaz. Koçmaylar iltimas iltimas. Koçmasaylar ki. Koçta ölüp yetabız ki. Biz hatta sigırlar ki yet olmayapız. Kanaka Ender Dragon. Yurama sigırlar, ben bunlardan hala kasos olamam. Bir dakika ki şokini uzun olamam. Yaramaz, bir dakika ki ben açık oldum akır. Şloka, ne demek öyleyse, bana bu suga çüşüp geçsem, kozu kaytıp çık olamam mı? Çüşüp gör, şunu bir yolu bulu olamaz. Şloka, benimce keç bölüp kaldı, indi paska çüş gerek. Fakat ihtiyot körlük bilen, bende Norvon var. Oltısa Norvon yeter mi ki, yok ki yana darak çöpüp gelemez mi? Hamaylı, nima bo'lsa bo'ldi. Endi sekin pastga tushish kerak. Qayerga qo'ymoqchi bo'lyapman Norvonni? U yoqqa qo'lim yetmaydi-ku. Sekin tushamiz va yana bir blokni kavlaymiz. Hali toshga ham yetib borganimiz yo'q. Shuncha muammo. Ay, yaramas. Jo'nani yo'q qilding, men bu yerdan surdim. Tentak meni voltay bilan urding qandaydir qilib. Voy lanati, men axir yiqilsak jonimiz ketishi esimdan chiqibdi. Sal ehtiyotkorroq bo'lish kerak ekan. Xo'sh, endi qanday pastga ko'rlashimiz mumkin? Voy, seni hitboxing haliyam katta negadir, ha mayli. Menimcha biz bir blok yonga ko'rlashimiz kerak-da, keyin bu blok sindirishimiz kerak. Qishloqqa tushib ketma. Sal teparoqqa chiqib ol. Nima, chiqmasa boltang bilan savolaysanmi? Sen bir ko'zingga qaramaysan. Shunaqasi ham bo'ladimi? Bilasanmi, nechta jo'nib qoldi? Ha? Bilmaysan, shunki bilmaysan, tentaksan. Tez-tez pastga tush, bu yerda mahluqlar paydo bo'lyapti. Vohma qilmasang chi, men ataylab qilyapmanmi? Va nihoyat toshga yetib keldik. Xo'x, mana birinchi tosh. Va nihoyat, hozir o'yinning nechinchi daqiqasi? Bizda esa endi tosh. Hali kichkina chamizda shunga qiynalyapmiz, lekin katta bo'lib ketamiz. Sen menga ishon. Biz hali katta-katta odamlar bo'lib ketamiz. Hamma bizga qarangdi, oho, ular katta ekan deydi. Lekin har doim katta bo'lmaganimizni bilishmaydi. Chunki faqat orqadan gapirishni bilishadi ular, ha? Ha, qishloqqa sendan yaxshigina motivator chiqadi. Qara bu yerda temir bor ekan. Qanday omad? O, bizda temir bor, faqat men uni qanday olaman? Agar mana bu yerga blok qo'ysam, o, IQ'ni ko'ryapsanmi? Baribir IQ kattada, temirni oldimga chiqishga majbur qildim. O'zim chiqa olmasam ham bu yerda yana bor ekan. O, bu yerda yana bitta bor. Hozir birdaniga ikkitasini chiqarishga harakat qilaman. Mana yerda yotibdi, to'g'rimi? Xo'sh, menda tosh bor, toshni mana bu yerga qish qo'yib yubordim. Hammayni tasdim bo'lmaymiz. Endi toshni mana bu yerga qo'ysak, tayyor, bizda 3ta temir bor. Oho, men shuncha blok ko'vladim, qara qanchalik uzun, lekin bitta ham ko'mir chiqqani yo'q. Qanday o'zi bunga ehtimol ko'mir chiqmasligi? Xo'sh, agar seni ovaningni hisobga oladigan bo'lsang, juda ham katta ehtimoli. Biroq ovat bilan ko'mir topish hammaga ham emas, tushunaman. O'zing mabetda qidirib ham ko'rganing yo'q, menga gapirasan. Mayli, bo'lmasam ikkinchi usulga o'tamiz. Bu usulga ko'ra esa biz hozir shu chakovlagan toshlarimizni eritamiz. To'g'rirog'i mer kavlagan toshlarni. Xullas, agar Minecraftda biror nimani eritsang, olayotganda senga ozgina daraja ham berib yuborishadi. Sen ishla, men mana bu yerda piksellarni sanab o'tiraman. Oo, mazza ekanda senga. Va men mana bu temir bo'lagini olsam, nima shunchagina daraja uchun men 2 kundan beri harakat qilib yotibmanmi? Ha, sen mehnat qilding, men momentda yotdim. Xafa bo'lma sendan lekin. Qara. Mayli, mayli, birga qildik, hammasini birga qildik. Lekin qolgan darajani olish uchun bizga ozgina daraxt kerak bo'ladi. Chunki ko'mir topa olganimiz yo'q. Bu toshlarni pishirishga ham hech bo'lmasa daraxt kerak. Xo'sh, jonimiz kamligini hisobga olsak, pastga sakra olmasak, bizda dorvonlar bo'lmasa, o'rmonga qanday boramiz? Endi aytchi, geni. Mana bunday qilib bloklarni qo'yamiz-da, sekin-sekin pastga tushmasdan o'sha daraxtlarni oldiga borib olamiz. Yana 2ta blok qo'ysak, yana yo'q, bu yoqda umuman shart emas. Ketdik. Chopishni boshladik. Bizga ko'p daraxt kerak bo'ladi. Qishloqqa sen hali ham bu yoqqa yetib olayotganing meni qandaydir asabimni buzyapti. Bo'lmasam tagini men chopaman, tepasini sen chopasan. Nima deysan? O'ndan o'n eng zo'r g'o'ya demayman-ku. Mayli deyman, nima ham derdim. Sendaqa pokanalar ko'payib ketaversa, mendaqa uzunlarga ish ko'payib ketaveradi. Deganingmi, xafa bo'lmaysan-ku, to'g'rimi? Seni har bitta gapingga xafa bo'lganimda, oho, hozir yuzingga ham qaramasdim. Faqat men pastdagi daraxtlarni olgim kelyapti-ku, tushsam menimcha o'lsang-ki, yarimta jon, lekin men tushmoqchi emasdim, rostini aytyapman. Qandaysa yarimta jonim qoldi, bilmadim-u, lekin men tirikman. Qanday yaxshi. Qachon qarama, yarimta joning qolaverarkanda. Oh!
Tagimdagi blok yopib bo'ldi. Nima sen kelib-kelib meni tagimdagi blokni sindirishga qaror qildingmi? Sen aqldan o'zdingmi yoki aqldan o'zganingni bilib turganim uchun shunday qildingmi? Kelib-kelib sen ham mana shu daraxtni ustiga chiqib olasanmi? Axir daraxt chopyapsiz-ku, kallani ishlatish kerak edi o'zgina. Voy, bu boltachani kichkinaligini qaranglar. Narsalarim yo'q bo'lib ketmasdan ol, mana men tepaga chiqa olmayman bo'lsam. Narsalarni otaman senga qarab. Qanday kuchim yetyapti yo'qqa chiqishga so'rama, lekin yetyapti. Balki oldinga shunchaki norvon qo'yaman va sen o'shandan chiqib o'z narsalaringni olarsan, ha? Nima deysan? Qani meni kallam ham ishlaydi degin. Sal kech ishladi-yu, ha, mayli. Sal qolsa mana bu yerda o'tin qolib ketardi. O'tinni hayotini saqlab qolding. Qahramon ekansan. Va nihoyat o'tin muammosini ham hal qildik. Birinchi darajaga chiqish umuman qiyin narsa ekan, bo'yatdan beri harakat qilib yotibmiz o'ziyam. Ha, nimasini aytasan? Endi bilsin, birinchi darajaga chiqib olaylik, undan keyin menimcha ancha oson bo'ladi. Hozir juda ham kichkinamizda. Men sen toshkavlab, men bo'lsa bularni pishiraman. Har birini bo'lib olamiz va pishirishga yuboramiz. Senisiga o'zgina, senisiga ham, bizda esa o'ta juda ham ko'p. Shuning uchun menimcha bemalol yetadi. Buni ustiga hattoki temir ham pishyapti. O, temir tayyor bo'ldi. Endi buni yerdagi tosh solamizda va buni olamiz. Daraja ham yarmi to'ldi. Xo'sh, bunga esa paqir yasash kerak deb hisoblayman. Nima deysan? Yasab bo'lib, keyin mendan so'rayapsan-a? Ha, buni qayerdan bilding? Sezamanda, faqat bitta gap bor. Nimaga bo'lmasa mendan so'raning yaramas, nimaga so'raning sen mendan? Tayyorlab bo'lgandan keyin baba bu bi bi baba bo. Rasmiyatchilik uchun so'radim-da, mayli shunchaki kerakmas deb bo'ldi, o'zimga olaman. O'zi yarimta jonim qolgan sut o'ldirib olsam agar. Mana bu kirkani nima deb tashlayapman xolos, mana bu kirkani mana bu kirkani ushlada, ishlashni boshla, men bo'lim. Kovlamayman boshqa tosh, o'zing kovla. Menimcha to'rtta ham tosh kovlaganing yo'q. Voh, ma qilasan, tepani yana bir blok kovlasa ustimizga suv quyilar ekan. Shuning uchun ehtiyotkorroq bo'lish kerak. Deb turib o'ldim. Qanday omad? Qanday ehtiyot bo'lish kerak deb turib o'lish mumkin? Tezroq pastga tushish kerak hamma narsalarim yo'q bo'lib ketmasligidan. Bu yerda norvo borku kallak. Ha, bo'ldi, shu meni ham esimga keldi. O'zim qazigan cho'qqa o'zim tushdim, lekin birovtasiga qazganim yo'q edi-ku hammayli. Xullas, menda hamma narsalarim shu yerda deb umid qilaman. Mana bu blokni endi qo'lda sindirish kerak va hamma narsalarim ustida-ku. Mayli, o'ylaganimdan tezroq tushinyapti, sin yaramas tosh va o narsalar yong'ira, meni hamma narsalarim mana shu yerda. Hu, hech narsa yo'qolmadi shekilli. O, norvonni ham olish kerak. Qani bu toshlar ham tayyor bo'lib qoptimi? Tayyor bo'libdi. Faqat o'lganimda daraja ham yo'q bo'ldi-ku. Hozir birinchi bo'lardi, esiz. Endi yana boshqatdan to'plash kerak. Qolganini o'zing qilasan. O'ylab senga kim aytdi? Kovla, charchadim men. Mayli. Qaranglar do'stlar, men bitta juda ham zo'r lifehack topdim. Ko'ryapsizlarmi? Oldiga ham borib o'tirmayman. Shunchaki blok tashayman, axir men oldiga borib o'zimni qiynab o'tirmayman-ku. Bunisiga o'xshamayapti. Yaramas, bu yoqqa kel. Oldimizga bo'z kelmayaptimi? Uni ko'proq blok tashaymiz. O'zi keladi. Nima? Men toshlarni oldiga borishib qoladi. O'zlari kelsa, to'g'rimi? Deyarli birinchi daraja bo'ldi. Va bu pechkani sindiramiz. Va nihoyat birinchi daraja. Men buni qanchalik ko'p vaqt kutdim, qishloqi. Va nihoyat biz kattalashdik. O, bo'larkan kua, men qiynalib ketdim-ku kichkinacha bo'lib, mana men ham odamchalardek yurolarkan banku endi. O, endi yarim metrcha bo'lsa ham, lekin hali chidasa bo'ladi. Boyagidek liliputcha emasmiz-ku. Muhimi shunisi, endi qolgan darajalarni yig'ish oson bo'ladi shekilli, ha? Bilmadim qolgan darajalarni qanday kovlashimizni, lekin aniq pechkalar bilan emas. Bu juda ham sekin uslub. Endi birovni maxluqlarni o'ldirib daraja olsak ancha osonroq bo'ladi. Faqat unda oldin salgina temir-pemir kovlaylik. Endi bemalol kovlay olamiz-ku. Sal qurol yarog'ni oshirib kuchayib, juda zo'r bo'lish kerak. Ko'chada hamma ko'rsa havas qilsin. Ha, men Joker tuzoqqa tushdim. Yordam beringlar. Yordam tezroq kel, Arti, yordam. Endi men qaraysam, bu yoqqa men bir blokka tiqilib qoldim, chiqa olmayapman. Voy, mana qo'yib chiqdim. Men Jokerni tuzoqimi deyapman, bu yerda surish kerak tezroq. Endi daraja topishda yaxshiroq usullarni topishimiz kerak. Yaramas zombi qo'rqitib yubordi. Hozir suv bilan sop qolaman. Ha, nima? Kichkinalarni urish yo'q qoldimi yaramas? Hozir o'ldirib qo'yasan-ku. Ha, nima? Kichkinalarga kuching yetmadi. Shularga ham kuching yetmaydi. Tushundingmi? Hozir yo'yaman seni. Vo, bu zombidan yaxshigina o'p tushdi. Daraja de o'zbek, men deyarli o'ldim. Yo'q, yaxshi tong
Çıkışını kutkanımız makul, bu zombiler hani yoman eken, ondan sonra o kadar taşı. Böyle sasına güç değil boy mu? Ha böyle, şimdi şunu yiyeyim yaşayımızda, bir bak kutlu. Hoş, şimdi derslerini yarıştırıp Rosta ham geç. İkinci derece, biz Maşkon'un üstünde ikinci dereceye çıkıp koyak oldu. Kışlokı, biz yine o de oyuncunun büyüğü bilen bir kıl böldük. Oo, özümde şimdi Gnome'den kıskılma yapmak. Kandan yakşı, mazza. Endi bemalol mana bu hammasini o'ldirib, bemalol darajasini olsak bo'ladi. Qocha olmayapsizlarmi endi, ha? Ye, 3-chi darajaga chiqib bo'ldik. Vau, endi men 10 ta odamdanam. 10 ta qishloqdan ham deganim kattaroqman. Vo, menda 1.5 blok bormi? Vo, buni videoga internetga chiqaramiz. Qishloqqa gigant degan video olamiz. Xullas, xullas, o'zi shunaqa video ham olyapmiz. Mayli. Nima sagarni o'rayapsan? Shunchaki qo'limizda ham kuchimiz oshibdimi deb tekshirib ko'rgandim yo'q shekilli. Hammayli bolta bilan chopamiz bo'lmasam. Qishloqqa endi biz o'zimizga qishloq topsak bo'lardi. Bu qanchalik g'alati eshitilmasa, lekin bizga hozir qishloq juda ham kerak. Chunki ovqat muammosi u yerda. Nima? Men hozir nima ko'rdim? Qishloqqa. Men u yerda qishloq, ana u yerda raiderlarni chaylachasi deb ko'rdim. Nima deysan? Birinchi o'sha yoqqa boramizmi yoki qishloqqami? Olg'a raiderlarni ko'rgani ko'zim yo'q. Lekin to'xta, hozir u yerda ovqatsiz nima ham qilardik? Baba hech narsa qila olmaymiz. Yur, qishloqqa borib ovqat-poqat olamiz. Nega bo'lmasam tanlov berdik. Shunaqa odamlarni yoqtirmayman. Tanla deydilar ki, bab bil yanana qiladi. Men qishloqda tanlaysan deb o'ylagandim. Hammayli, men o'zimga temir kirka yasab oldim. Yur, qishloqqa o'sha yerda narsalarni olamiz. Golemlar ham bor. Xo'sh, mayli, ko'raylik-chi bu qishloqda nimalar bor ekan. Buncha tosh baqasan, men kelib o'ldim. Bu yerda golem ham bor ekan. Galim öldüremem de ölüp koma ötken safar gene. Ötken safar senin ham aybin bor edi. Xullas bu safar meni oldumga kel olmasa gerek. Sen ham yordan bir salpal. Vana hoyat öldü yaramaz. Qancha temir tushibdi ekan? Bechorani uyga keldin, öldirdin. Yana u bechora senga temir ham berdi. Yana yaramas ama. Shafqatsiz bu hayot o'zi bilaman. Mayli, yaramas emas, yaxshi galim. Adashib aytib yuborgandirman-da. Xullas, men o'zimga temir ketmon yasadim. Endi bu qishloqdagi hamma samonlarni olamiz. Bizga juda ham ko'p ovqat kerak bo'ladi hali. Bitta yotoq ham olib olsa, bu galim bilan hammasi yaxshimi? Bechora siqilganidan devorlarning orasiga kirib tiqilib o'lib qolyapti. Kim aytdi buni senga siqilganidan deb? Balki shunchaki bug bo'lib, mana shu yerda paydo bo'lib qolgan. Ozgina yordam berib yuborsa ham bo'ladi. Hozir mana bu blokni sindiramizda keyin qilich bilan qo'qib yuborsa ham bo'ladi. Qilich bilan shunki ancha tezroq bo'ladi, bola faqir. Qana bu yerga kel, bizga temir kerak, nima ham qilardik? To'g'ri aytasan, temir kerak narsa. Mana bo'lni men oldim. Nima? Sen hozir bu yerga qanday sig'ding? Men umuman sig'olmayapman-ku. Sen hozir 2 blokka sig'ib ketding shu bo'ying bilan. Meni boshim elastikda shunaqa. Zo'r, sani elastik bo'shing bor ekan. Endi bo'lsa bizda ovqat bilan muammo yo'q. Bu yerda esa yana bitta golem. Bu qishloqda anchagina golemlar bor ekan. Bu allaqachon uchinchisimi? Bunchalik bu qishloqda golemlar ko'p. Qishloqlar bizdan qo'rqishgandan paydo qilishyapti shekilli. Balki shuning uchundir. Balki emas, aniq shuning uchun. O 4-chi daraja va biz yanada kattalashdik. O men mana bu uyda kelishni boshladim. Qaraylar, men bu uyni oldi qanchalik kattaman. Bu uy verstakni oldi. Chumolichadek ko'rinayotgandim. Endi uyda kelaman. Ayt endi, bor. Hammaga ayt. Katta bo'lini maqta. Hech kim qolmadi. Sen bir katta bo'lmay ekan. Bu qishloqda 4-chi galemmi bu? Galemlar qishloqimi nima bo'ladi? Bu 4-chisi, 5-chisi paydo bo'lsa hayron qolmasdim. Hattoki menga endi temir kiyimga ham yetyapti. Xo'yardi, qayerda qolding? Bu yerdan beri seni topolmayapman. Qayerda yuribsan? Ey, men ham seni topolmayapman. Qayerdasan? Ana ko'rdim, olding, yorishdi. Nima, creeper portladimi oldingda? Ye, sen kelguncha creeper ham, boshqasi ham kelib o'ldi. Qishloqda menimcha hozir aynan daraja yig'ishdi, ayni paytda. Hozir zombilar ham, boshqasi ham ko'p. Biz ham ulkanmiz. Ana, allaqachon 5-chi darajaga chiqdik. Yanada kattalashdik. Men tasavvur ham qila olmayapman. Ender Dragondan tushadigan daraja bilan qanchalik bahaybat bo'lamiz. Creeper, iltimos, portlatma. Mana bu skeletlar biram yomon ko'raman. Yo'qol, yaramas. Yo'qol. Hammangni o'ldiraman. Voy, meni oldimga kichkina zombini bolasi keldi. Biram yomon ko'raman shu yaramaslarni. Kelma. Vo, 3-ta creeper hozir qo'lga o'chamiz. Nima? 6-chi darajaga chiqib qoldim. Hozir 5-da edim. Yanada kattalashdi qishloqqa. Vo, endi ancha tezlashdik. Endi bemalol hammasini qo'qsak bo'ladi. Faqat o'lib qolmaslik kerak, muhimi. Jonni to'ldiramiz. Hozir o'lib qolsak, ana unaqa liliputchalarga aylanib qolish kelamiz. Bu esa bizga umuman kerak emas. Nima bu yerda o'rgimchaklar apokalipsisi boshlandimi? 4-ta, 5-ta, 6-ta o'rgimchak. Qochish kerak bu yerdan, surish kerak. 7-chi daraja qochdim.
Biz endi 7-chi darajamizdamiz, lekin juda ham bahaybatmiz. Qara men qanchalik katta ligimni. Yo yo yo'q, iltimos skeletlar meni o'ldirmanglar. İkita jor, ikki dona jorib qoldi, qochish kerak. Qishloq iltimos meni panala. Bo'ldi, bo'ldi, orqamga o'tishing mumkin. Meni qanotlarim ostida senga xavfsiz bo'ladi. Faqat o'lib qolma. Nima bo'lsa ham o'lib qolma. O'lib qolsang o'ldirib qo'yaman lekin. Qalqoning borligi hayotingda bir marta esiga tushib qolsa, uncha ko'p o'lmaysan lekin. Mana bu qalqonni ishlat. Qo'y creeperlar, mana creeper portlasa ham himoya qiladi. Qalqon xullas deyman. Qoch joyga qoldi. Qoch, qoch, qoch. Qoch kerak. Himoyaqa endi seni himoya qilishgani. Bo'ldi, bo'ldi, himoya qilaman, faqat o'zimga ham qo'zi himoya kerak. Bo'ldi, 8-chi daraja yanada kattalashdi qishloq. Nima? Nima qildi hozir senga? Nimaga o'lding? Yaramaz creeper, men birinchi marta o'zimni aybim bilan birinchi marta o'lib qoldim. Shu paytgacha faqat sen o'ldirarding. Yo'q, oshirib yubormayapsanmi? Xohlasang tekshirib ko'r, aldamayapman. Oho, bu skeletlar meni ilmi teshik qilib tashlabdi-ku. Tezroq uxlab olish kerak. Qishloqqa sen ham uxla, tezroq. Qolgan darajani boshqachasiga yig'amiz. Benzay, uchalik ham ko'p jon ketmayapti, shuncha balanddan yiqilsam ham. Vo, bu mahluqlarni qaranglar, hammasi yonib ketyapti. Voy, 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 buncha ko'plar yaramas. Creeper hammasini portlatib yubor. Creeperni kuldek ishlatyapman. O'ldirdi yaramas hammasini. Qishloqqa sen qayerdasan? Ye, qishloqqa nima kichkina bo'lib qolding? Nima baloni valdirayapsan, tentak? Bu men emasman. Men orqaydaman. Meni qilichimni qaranglar, bu daraxtni oldida qanchalik bahaybat. Mana bu qishloqni oldida esa meni qilichim ikkita keladi. O'zi ham juda ham gigant bo'lib ketyapmiz. Lekin endi 9-chi darajamiz. To'g'rimi qishloqqa? Endi dragondan tushadigan daraja bilan Minecraft olamiga sig'ishimizga shubha bor. Sig'masak undan ham qiziq bo'ladi. Bu yer raiderlarning uchasini ko'rib qolgandik-ku, o'shanga borish kerak. Qishloqqa shu yoqqa ham tiqilib qoldingmi? Shu bo'y bilan bu yoqqa tiqilishga uyalmaysanmi? Yur, raiderlarning adabini beraylik. To'xtarti, to'xta, to'xta, Fox Box, menga qara. Endi mana bunday yeb ko'r. Ye, qishiq uchdi, qishiq tuxum ekan. Shunaqa ham qishiq tuxum bo'ladimi hayotda, e? Endi raiderchalarni o'ldirishni boshlaymiz va 10-chi daraja allaqachon sal qochaylik bo'ldi. Endi sen 3-ta raiderlar suvda qanchalik zo'rsizlar, ha? Mana senga, mana senisiga ham, senisiga ham o'lasan. Faqat otmaylar, otmaylar senisini ham. Voy, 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 men o'ylaganimdan ko'proq jon olyapsizlar, yaramaslar. 11-chi daraja ancha yaxshi. Faqat qishloqqa men o'ylashimcha bu raiderchalardan ham zombilardan ham opt yig'adigan bu yerda yana bitta buzilgan portal. Biz qanchalik omadlimiz, har bitta videoda bittadan buzilgan portal chiqyapti. Ha, lekin bir afsuski bu qismda nazarga bora olmaymiz. Lekin oltin blokni uxlatsak bo'ladi. Endi darajani o'tgan safargidek qishloqlarga narsa sotib kuchaytirishga urinib ko'ramiz. Shuning uchun bizga hozir ko'pgina daraxt kerak. Bunaqa gigant bo'lib bir tarafdan daraxtlarni chopish oson, bir tarafdan esa qiyin. Oson tarafi uzoqdan bemalol hammasini sindirishing mumkin, qiyin taraf bo'lsa ularni olguningcha o'lib ketasan. Qishloqqa nimagadir menda temir qilich ikkita bo'lib qopti. Voy yaramas, men qidirib yuribman shuncha paytdan beri. Voxma qilmasang-chi, nimaga urasan yaramas, qaytarib berdim-ku, yur endi hamma tayoqchalarni sotish kerak. Zombiylar qishloqdagi hammani yeb bitirishdan oldin tezroq uxlab yuborish kerak. Vau, ajoyib ko'rinyapti uzoqdan. Oho, qo'lim juda ham uzun bo'lib ketdi. Shuncha joyga bemalol qo'lim yetyapti. Nimasini aytasan? Birontasini qitiqlamoqchi bo'lsang, yur, qitiqlaysan, kimligini ham bilmay o'tiraveradi. Ko'ryapsanmi, qancha joydan senga qo'lim yetyapti? Ha, gigant qishloqlardan ehtiyot bo'lish kerak. Sandiq bo'm-bo'sh. Bu yerda esa qishloqqa sen nimaga bunaqa narsalar qilib yuribsan? Undan ko'ra sen tayoqchalarni sotib ol. Chunki senga boshqa narsa sota olmaymiz. Bu yerda esa mana bu yerda shag'al bor ekan. Bularni hammasini kovlash kerak. Va shuncha kovlaganimdan atagi bittagina tushdi. Obatda bu obat. Shuncha kovlaysan bitta tushadi. Lekin bittasi kovlaydi, o'nta tushadi. Xullas, yomon narsa. Bu yerda temirni ber kuragim sinay deb qoldi, endi 4-ta tushdi. Ha mayli, bizga shunchasi ham yetadi. Ma qishloqqa mana buni ol. Seni so'maysanmi? Ha mayli, mana bu yerda hech bo'lmasa bittasi bo'ldi. O aynan tayoqcha sotib oladigan. Men kovlaganlarimni ham ushlang. Sen ham bu safar uchalik ko'p kovlamabsan-ku. Vohma qilasan. Yana mana bularni ham ushlang. Bulari endi qo'shimcha. To'xta, ozginasini qaytar. Menga ham daraxtga beray bo'lib qoladi shunaqa ishlar. Bo'ldi, shunchasi yetadi. Qolgan hammasini sot. Bizda ko'p pala opt bo'lsin.
Mayla sotishni boshladi. Bunda ketdi va birinchisida yo'q 12-chi daraja, 13-chi o'tar 15 ha. Men o'ylagandan ko'proq ekan. Nega bunchalik kam deb hayron qolgandim. Endi men butun boshli uyda kelaman. Mana bu to'shli minora bilan bo'yim, hattoki ko'proq ham men bahaybatman. Ha, bitta sen bahaybatsan. Men bu yerda gunohman. Men ham katta bo'lyapman-ku. Menga ham gapirishga vaqt ber. Gapir, kimdir og'zingni ko'ryapti? Mana va yana juda ham ko'p daraja. Bu safar 17-chi. Qishloqqa nima? Sen qumiyapsanmi? Qayta ishlayapman. Shunaqasi ko'proq tushadi qora narsachalar. Voy, menga ham ta'sir qildi. Men ham kattalashdim. Shu ruhda davom etaman. Davom etardimi? Tayoqcha sotadigan ha, bu yerda ham bor ekan-ku. Bunisiga ham sotamiz va birisidan ancha kamroq tushdi. Yana darajani boshqa narsalarni sotib olib ham olish mumkin. Masalan, mana bu qishloqdan ovqat sotib olsak bo'ladi va yaramas. Menga ovqat sotishing kerak. Qani va nihoyat. Endi sotib olamiz. Bor pulga yetganicha va 19-chi daraja. Vau, 19. Yanada kattalashdik. Biz haqiqiy bahaybat gigantlarga aylandik. Xuddi tog'ni oldida tog'dek kelyapmiz. Sal kichkinaroq do'ngichadek ham mayli. Endi dragonni o'ldirsak undan ham katta bo'lamiz. Tog'ga hech qanaqa sakramasdan bemalol chiqib olyapman. Men haqiqiy bahaybatga aylandim. Sen ham qani, sen ham tog'ga chiqchi. Qani, men ham chiqqancha qochibdan. Mamentdan qanday chiqdi? Bo'ldi, chiqdi. Nima urasan? Yarama. Vau, bitta qara zo'rlangani. Yamadamadu. Vau, jo'g'am uncha ko'p ketmadi. Qani water drop qilib ko'raychi. Vau, doladimmi yoki menga shunaqa tuyuldimi? Shunday katta bo'la turib, kichkinagina bir bulochaga tusha oldim. Ko'rdingmi? Bu ham mahoratda baribir. Bo'lsa yana bir bor qilib ko'raman va bu safar jon ketdi. Demak, boya water drop qila oldim. Aytgancha qishloqqa men ovqatdan ol. Qani ovqat? Qani ovqat yeyman. Ovqat. Qani men bo'ldi, berardim. Men yetti och yuribman boyatdan beri. Yana ovqat sotib olsak ham bo'ladi. Va ovqatimiz undan ham ko'p bo'ldi va biz 20-chi darajaga chiqdik qishloqqa. Endi biz haqiqiy gigantlarmiz. Shunchadan cho'chqaga qo'lim yetadimi? Yo'q, yetmaskan. Ming afsus. Qara qishloqqa men lavali ko'l to'f oldim. Balki nezirga ham borib ko'rarmiz. Nima deysan? Zo'r qo'ya. Bilaman, u yerda qiladigan ishi yo'q. Bizdek gigantlarga juda ham to'r joy, lekin baribir balki bora olamizmi? Yo'qmi? Borsak nima bo'ladi? Menga juda ham qiziq. Shuning uchun nezirga portal qurish ishlarini boshlab yubordim. Aqldan ozaymi? Nezirda senga pishirib qo'yibdi-mi? Shoqa borishimiz shartmi? Shart emas-ku bu safar nezirga borishimiz. Mayli, bir tarafdan u yerda nima borligi menga ham qiziq. Suvni sal deparoqqa qo'yish kerak, bo'ldi, qo'ydim. Tagini esa sal tozalash kerak, lava hamma yoqqa oqib ketmasligi uchun. Endi bo'lsa portalni qurilishini boshladik. Mana shunday sizga sekingina buxima xato qilmaslikka harakat qilish kerak. Voy, xato qilmaslik kerak deb xato qilib tashlayapman. Botsanda menga o'xshagan professional bo'lsang bo'lmaydimi? Ko'rmayapsan qanchalik aniq qo'yaman men lavani. Voy, to'xta. Men lavani xato qo'yib yubordim-ku. Eh, endi buni sindirish kerak, to'g'rimi? Yo'q, ayqoyni ishlar, shunchaga bu tarafini kattaroq qilamiz, hech narsa bo'lmaydi. Yo'q, bu mening aybimni deb bo'ldi va men uni albatta to'g'irlayman. Tetaklik bilan shug'ullangandan ko'ra menga yordam bersang bo'lmaydimi? Mana bu yerni kattaroq qilamiz, bo'lni siqib ketaveramiz. Qishloqqa uxlab yuborish kerak. Hozir mahluqlar paydo bo'ladi, ular bizga kerak emas. Tezda shippa qurib tashlash kerak portalni. Mana nezirda qiladigan ish yo'q. Chunki biz hozir bu degani biz vaqtimizni bir tega qimmat ishga sarflayapmiz. Shuning uchun bu ishni tezroq qilish kerak. Qancha tez qilsak nezirni shuncha tez ko'ramiz. Xullas, charchadim. Tushundingku, to'g'rimi? Qurishni boshladi. Tez, speedrun. Bitta quramiz, ikkita quramiz, dribni chaqiramiz, tez quramiz. Ya'ni bitta quramiz, ikkita quramiz. Ozginasi qoldi va suv ideal tushyapti. Ko'ryapsanmi, bu suv quyishning mahorati deyiladi. Aqldan ozdingmi? Bu suvni men quygandim-ku. Ha, men seni maqtayapman-da. Mana yana ozgina qoldi. Yana 3-4 marta borib kelsam, bemalol portalni qurib yorsa bo'ladi. Qiziq, mana shu yerdan qo'lim yetmaydimi? Ozginagina yetmayapti. Ozgina yurish kerak ekan, hech qisi yo'q. Yana bir tarafi qolgan xolos. O'ylab qoldim. Hozir u yoqqa borsak, baribir nezardim. U portal kichkina bo'ladi-ku. Tiqilib, o'ylab qolib, shuncha darajaga rasvo bo'lib nima kerak-a? Shuning uchun ham u yerga sen borasan qishloqqa. Nega men ekan? Umuman olganda boraveraman. Yo'qotadigan narsam yo'q. Sen tezroq portalni qur, men bu yerda piksellarni sanayverib charchadim. Ozginadan keyin tayyor bo'ladi. Ozginagina qoldi. Xato qilmaslik kerak. Bu lavaqayga ketdi. Voy, yaxshi ham obsidianga aylanib qolmadi. Sindirib o'tirishga to'g'ri kelardi. Qishloqqa chiqib ketdi-ku.
Ve oxirgi blok tayyor. Endi suvini olamiz. Mana shu yerda suv bo'ldi. Endi bo'lsa bizga bu portalni yoqish uchun olov kerak. Olov boyagi buzilgan portalda bitta fireball bor edi. Ha mana turibdi ekan. Endi mana shuni o'zi bilan yoqib yuboramiz. Qishloqqa qaytib kirdingmi ayni vaqtida? Hozir sen Nezirga sayohatga borib kelasan. Ha nima? Ishim chiqib qoluvdi-dan muhim emas. Mayli, portalni yoq, lekin xato qilma. Ha, bizda atagi bittagina fireball bor. Bizda xato qilishga haqqimiz yo'q. Hozir suv tugagani zahotda portalni yoqaman. Vo, mana bu blokni vaqtida sezib qolganim. Hozir portal ishlamas tushdi deb. Keyin bo'lsa temir kovlar, yondirgalka yasam va 1 2 3 yo'madimi? Lanati, mana bu yerda blok bor ekan-ku. Endi qanday yoqamiz? Lava qo'yib yoqsak bo'ladi. Lava oldiga lava qo'yamiz, keyin yonib ketadi. Yoki mana bu qishloqda biror nima yo'qmi? Biror galemmi? Balki nim qayerdadir biror nima bo'lish kerak. Sandiqda balki biror nima bordir. Yo'q. Mayli, unda lava bilan yoqamiz. Mana shu yerda lava ham bor. Lavani bu yerga qo'yamiz. Faqat men o'ylashimcha bu juda ham sekin uslub bo'ladi. Senda daraxt bormi? Qishloqqa iltimos orqasiga qo'yib yubor. Menda butunlay tugabdi. O'zi bu portal yonishiga ham shubham borku. Hammayla qilaverish kerak, lekin men yondim. Voy, o'lay dedim, yaramas lava. Bu portal o'zi yonar ekan. Yaxshilab harakat qilsak ishlasa kerak. Mana bu yerlarda balki temir bordir, qayerdadir bironta. O, portal yondi portal. O'ylaganimdan ancha tez yondi. Endi borib ko'rish kerak. Ha, u yerga esa sen borsang qishloqqa. Faqat undan oldin hamma narsalaringni sandiqqa solib qo'y. Hammasini tayyor qilib borasan, ko'rasan, tirik qolsang men ham borib kelaman. Lekin hozir borish bu ahmoqlik. O'lib qolish hech gap emas. Bo'ldi, mana hamma narsalarimni sandiqqa solyapman. Endi ekskursiyaga borsam ham bo'ladi. Umid qilamanki, menga hech narsa bo'lmaydi. Biror nima bo'lib qolsa, hech narsa bo'lmaydi, qaytib kelaman. Gapingda tuzi yo'q, bilasanmi? Senga shuncha tovuqlarni tuxumni otib yuborsam kam. Qishloqqa bor, sur endi portalga. Eng muhimi portalga sig'yotganing, sig'maysanmi deb qo'rqib ketgandim boshda. Qani bor qishloqqa. Va qishloq u yerda nima bor ekan? Voy, duod, men bu yerda tiqilib qoldim, portalga tiqildim. Bu yerda portal kichkina, o'ylayapman. Voy, yordam ber. O'ldi, men lavaga tushib ketdim. Bo'lmaydigan joy ekan. Nimaga portalni oldida paydo bo'lmading? La'natan yotoqni bosmabman-ku. Mayli, ikkinchi o'rinish. Bu safar fantastika qilishga o'rinda sakrab turib, qochib turib, boshqa taraflarga uchib turib, bir balolo qilib turib, tirik qolishga harakat qilaman. Menimcha tirik qolsa bo'ladi, sal harakat qilsa. Faqat yotoqni bosish esdan chiqmasligi kerak. Bo'ldi, men surdim. Xayr. Yana bir bor borib ko'ramiz. Va qani harakati bor ekan, barakati palakat. Va bo'ldi, sig'dim, men tirikman. Kesak ham bo'ladi. Unda hamma narsalarni solib qo'yish kerak. Baribir darajani yo'qotsang ham narsalarni yo'qotmaslik kerak. Bo'ldi, men boryapman. Umid qilamanki, tirik qolaman. Huh, olg'a. Qishloqqa nima yetarib yuborasan endi, epichni ketayotuvdim. Men senga ishonaman. Albatta qaytib kela olasan. Va paydo bo'ldim, men nimagadir portal ustidaman. Haliyam portalni effektlari atrofida. Nima balo? Bu nima jinnilik? Menga kimdir yordam bersin, men bu yerda qafasda qoldim. Ko'zimni atrof bo'ldi, men nezirdaman, lekin endi qanday qaytaman? La'natda. Obbo, bu muammo. Voy, yaramas cho'chqa. Yaramas cho'chqa, oldimga kelma, oldimga kelma. Qishloqqa seni oldingi teleport qilishga majburman va men shu nega darajam yo'q? Qayerga yo'q bo'ldi? Axir o'lganim yo'q-ku. Darajam nega yo'q bo'lib qolishi mumkin? La'natda. Voy, chichqoq, o'sha yoqqa borma dedim, ha. Huh, bo'ldi, darajam qaytib keldi. Vanda xoyat, bu qandaydir bug ekan do'stlar, men qo'rqib ketibman. Nega aynan daraja yig'iyotgan safarimizda daraja bilan bug bo'lishi mumkin? Qo'rqib ketdim axir. Qishloqqa sal suril, men ham uxlay. Tezroq uxla, nima meni boshimga bosyapsan? Tezroq aroqqa uxlasang-chi. Bu yerda maxluqlar qishloqqa bu yerdan qochdik, boshqa joyda uxlash kerak shekilli. Bo'ldi, men qo'ydim, uxladim. Sen ham uxla qishloqqa, uxla. Uxlasang-chi, nima qilib turibsan? Yugur. Qishloqqa yugursang-chi. Buni qaranglar, qishloqqa yugurib yurishini. Yugur. Bu yerda uxlab bo'lmayapti. Voy, yaramas skelet, meni nimaga turg'izasan? Muhimi yotoqni olish kerak. Mana shu tog'da hech bo'lmasa meni tinch qo'yinglar. Bo'ldi, qishloqqa men uxladim shekilli. Yo'q, qotib qopti. Bo'ldi, uxladim, sen ham uxla qishloqqa. Tezroq. Bo'ldi, uxladim. Hech qaysi maxluqlar xalaqit bermadi. Va nihoyat uxlading. Bir kecha uxlashga harakat qilib chiqding. Va nihoyat o'xshading.
Huh, böyle nezirini hem hal kıldık. Üyerge hem borup gördük. Arzı ve hiç narsa görmedik. Bormasak hem böyle erken legen benimce kızık böyle. Siz yaramaz çok tokçu bu etten beri asamını tek yapsa. Yaramaz koçu vana koyat öldürden bu yaramaz tokçanı. Özü ularını hamasını ve sen bir yerde payda okulgansın. Yani vah vah lasan. Şimdi kolga darancana hamasını ötün çoban kuşloklarına sotup töpleyemiz şekilde. Çünkü bizde gigantlarına tüzgürün op top şüleyem komada nezirine morun bölmeyi ötkeni bunu osamatı bilen. Ha kapıydı John Bor fakat op tördüge daraca desek ondan hem zor böp getirdi. Böyle darak çopuşunu boşladı. Cüda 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 köp darak çopamız yendi biz. Ve ötüzü içi daracanı töplekenlerken Ender Dragon bilen can kılamız. Ve yana tayokçalarını sottamız değerli 28 derece biz ise bakay patlarımız. Kışloklarda sotu oluş bünkü bölge hamman arsan olamız yana kamon ve oklar ham. Bunlar endi dragon ile can kıganda bizge yakşı yine yordan bir erişadı. Ve yana nima oluş bünkü nima yana nima kılsam böyle yana ok sotu olaman men yanıma cüde köp ok sotu olaman oktu köpü bölmeydi. Ha bir safarlarga dagidek kıdırıp ölüm yürmeylik kamokkanı ökkanı dem. Va 32 derece va nahoyat kışloka hazır endi dragon oldu payda bölemi. Olga undi. Endi dragon oldu payda bölü fakat ihtiyat bölüş gerek bir yerde paska düşüp geçiş geçinler sevmez endi dragon sen kanısın kanı bir yerge gel hazır seni havada kokamar. Yaramaz bir yerge ki ay yaramaz ne kadar tasar kılma yaptı. Hiç böyle olsa kristallarını mazakalı portlasak böyle de. Bu yaramaz senden dragon'da yana kılıçta vurup böyle yaptı ama teken lana teken daha unga har 5'li milyonda oltutasını şuraka böyle yaptı. Ama öyle hiç olsa kristalları mantaklı portlat yapmaz bırakı böyle bilen. Ha yana ender dragon'da o yaramaz yana ender dragon'da kamonda otamız şekilli okuri kristal mı bu? Kana bir yeri roka kel oldinge bölmesem ben bunu esige çıkamam. Va o portlattım. Yana burada kristal koldum bana okurgisi tayyor. Yarama sen de dragon ha miye bunu uğraşasam mı? Oldum da o di kör şapalak diksen şunu için ihtiyat bölesen. Bugün seni künin yemez yaramaz. Ha yaramaz ki baba kılıç tasır kıma yaptı. Muhumu ölüp koma çünkü ölüp koma muhumu. Ha çınarlı fakat orkamdan enderman kuvle yaptı iltimas beni tırk koldurayla böyle su kuydum hamas yakşı nazaratım olsun de. Bana örneğe buna kayıtlı dragonlarını bakılış gerek. Babam gördüğü mü portlat çıkarayı bunlarını başlaka. O sen diye mor mu? Yani 3-4 de mesela bütünle yok koramız. Fakat dereceler hem yorup gitmezse böldü. O yaramaz beni yoktu. Yoktu fakat yorup gitme. Kanday. Kanday ölüp koldum akı. Johnum tüyleydi. Bir tanıge yok bu koldu. 6-3 derece. Biz o diye odamlardan sal yine katlar okumuz. Ender Mendel'lerden ham. Mayla şu büyüde ham öldüremez. Muhumu Ender Dragon'dan cüda ham köp derece düşedi. O yana portlat değil mi? Boşka bor mu yana portlat taşlayıver. Oz yine derecesi yonsu yonuptu. Şunu asabım getek yaptı bu. Böyle portlat ardım yok da. Oz yine yine John koldu. Mayla kamonda kokamız şekilli okurunu. Ma şuna kalta gezen. Yine şuna. Osmanlı uçuşuna kutuş gerek. Hani uçken. Yenge bu Enderman'la yenge yopşa vuru yaptı, yordan ver. Oy! Oy, ölüp koldun, özüm halkınardım, ölüp kolaman desen. Yaramaz, bot ekansan. Korkma kılmasan için, Lilliputlardaki bölüp komadik. O da öyçülü böyü bilen, endi böyümüz tek. Baltiyon da kılıçta öldür böler, yaramazdı. Ümit kılamak ki, yok, kanaka rasvolik. Ham mayla, mayla, kamonda böse, kamonda. Ozgine Johnny koygan, yaramaz Ender Dragon. Baba trik kolaman de öyle ama. Ma bir yerde su koyup koygamız, Endermanlar ham kışlar sıkılı olmaydı. Oza kokkamız köpke bormaydı bu yaramaz. Yana ozgine koldu. Ot, yana ozgine, ozgine, ozgine Johnchası koldu. Yana bitti yok. Tayyor koktum ben koktum kamonda. Kuh kışloka sensiz anlık udal olmazdım. Ender Dragon'ı yana bir bor koktik. Hazır onlar cüde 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 ham köp derece düşedi. Bunga karaylar şu çeki eştiler bunu. Hazır biz Minecraft olamaya sığmaya kolamız mümkün de korku yapman artı ihtiyat mı? Havatır olma. 65 derece ve biz ultra gigantlar gaylandık. Kara kaçalık bakay batmaya kışlokan sen ne kadar körme yapsan. Beni server otu vardı. Mayla o buna böyle ilan.